Nima qilamiz? Boshlaymiz. 2-2 bo'lyapti. To'g'ri, boshlaymiz. Hozirdan qo'rqish shart emas. Решающий. Man yutqizdim. Mana boshlanma kalitini berdim qo'liga. Umrida birinchi marta texpasport Doniyor Qayumov PM nomida turadi. Umrida birinchi marta. Oling moshinani, keting dedim. Yoqmayapsiz. Hozir ham yoqmayapsiz. Ikkita kalit bilinadi, man mehnat qila olingani, man подарка olib bilinadi, chosi. Olib tashlanglar, ketsa bo'lsa. O'zingiz narsangiz bilan karillang. Peshini teri bilan olinmagani, bu menga o'xshab. Ammi подарка. Manami bu ham endi плюс подарка da, chosi. O'zingizni kuchingizga qachon mashina olasiz, qachon уверен bo'lasiz? Itni qorni to'ysa, nima edi? Davomi? Deyapti. Ha, mashinangizni oling. Yo'q, u sizga. Ha, mashinangizni olingda, kalitingiz nechi pul ketgan bunga? Mani o'sha подарка ga nechi pul ketgan? Hammasi подарка bo'lgan, mana shunaqa. Qani bo'pti sizni mehnatingiz? Qani Qani pulingiz? Mehnatim yo'q mani, короче, mana bu kalit. Ha, olingda. Man yutqizdim. Mana buni olingda, короче, bo'pti. Poyingizga ham, hamma narsangizga ham, operator ham aka. Shunaqa. Endi как раз savat bo'lib turibdi, qaynab ketavering. Ey, otaga boring. Oling.